Endi teskari trigonometrik funksiyalar bilan tanishamiz. Hop. Birinchi misol, aniqlanish sohasini toping. Demak, quyidagi funksiyalarning aniqlanish sohasini topamiz. Buning uchun biz quyidagilardan foydalanamiz. Y teng arksinus x funksiyasining aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha. Ya'ni minus 1 dan 1 gacha. Y teng arkosinus x funksiyasining aniqlanish sohasi ham minus 1 dan 1 gacha. Arktangens x funksiyasining aniqlanish sohasi minus 800 dan plus 800 gacha. Ya'ni x ning ixtiyoriy qiymatida aniqlangan. Va y teng arkkotangens x funksiyasining aniqlanish sohasi ham minus 800 dan plus 800 gacha. Demak, mana bu ikkita funksiya x ning barcha qiymatlarida aniqlangan. Demak, arksinus bilan arkosinus minus 1 va 1 oralig'ida aniqlangan. Shulardan foydalanib biz quyidagi funksiyalarning aniqlanish sohalarini topamiz. Birinchi misol. Bu misolda x ning o'rnida x minus 4 taqsim 5 turibdi. X minus 1 bilan 1 orasida bo'lishi kerak. Demak, x minus 4 taqsim 5 minus 1 va 1 orasida bo'lishi kerak. Bu tengsizlikdan biz x ni topamiz. Tengsizlikni har ikkala tomonini 5 ga ko'paytirib olamiz. Bu holda minus 5 yoki teng x minus 4 yoki teng 5. Endi minus 4 ni o'ng va chap tomonlarga plus qilib o'tkazamiz. Bu tomonga o'tkazsak minus 1. Yana 9 hosil bo'ladi. Demak, birinchi funksiyaning aniqlanish sohasi minus 1 dan 9 gacha. Yoki buni mana bunday yozishimiz mumkin. Minus 1 dan 9 gacha. Shunday qilib javob minus 1 dan 9 gacha. İkinci misolga o'tamiz. Arkosinus 3 minus 4x. Bu funksiyaning aniqlanish sohasini topish uchun biz mana bu funksiyaning aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha ekanidan foydalanamiz. Demak, bu yerda x ning o'rnida 3 minus 4x kelyapti. Shu sababli 3 minus 4x minus 1 bilan 1 orasida bo'lishi kerak. İkinci misol. Minus 1 dan minus 1 kichik yoki teng 3 minus 4x kichik yoki teng 1. Tengsizlikni yechamiz. 3 ni chap va o'ng tomonlarga o'tkazib boramiz. Bu yerda minus 3 minus 4 hosil bo'ladi. Minus 3, 3 ni bu yoqqa minus qilib o'tkazsak, bu yerda minus 2 hosil bo'ladi. Endi tengsizlikni biz minus 4 ga bo'lib boramiz. X oldida koeffitsiyentga. Minus 4 ga. Manfiy bo'lganligi uchun tengsizliklar teskarisiga o'zgaradi. Bu yerda 1 x 1 taqsim 2 qoladi. Shunday qilib, ikkinchi funksiyaning aniqlanish sohasi 1 taqsim 2 dan 1 gacha ekan. Hop. Bu misol yechildi. Endi keyingi misolga o'tamiz. 3-chi misolda arktangens va arkkotangenslar qatnashyapti. Mana arktangens x va arkkotangens x x ning ixtiyoriy qiymatida aniqlangan. Ya'ni x minus 800 dan plus 800 gacha ixtiyoriy son. İxtiyoriy haqiqiy son. Demak, x ning ixtiyoriy qiymatida bu funksiyalar bu y funksiya aniqlangan ekan. Demak, javob minus 800 dan plus 800 gacha. 3-chi misolning javobi minus 800 dan plus 800 gacha. Va nihoyat 4-chi misolga o'tamiz. Bu yerda arksinus, demak, mana arksinusning aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha ekanidan foydalanamiz. Demak, x ning o'rnida x kub taqsim 8 yozilgan. Demak, x kub taqsim 8 minus 1 va 1 orasida bo'lishi kerak ekan. 8 ga ko'paytirib boramiz ikkala tomonini. Minus 8 x kub 8. Kubinchi 3-chi darajali ildiz chiqaramiz. Esilini harf amma tomonidan. Minus 2 x 2. Shunday qilib, bu funksiyaning aniqlanish sohasi minus 2 dan 2 gacha. Ya'ni minus 2, 2 oralig'i ekan. Javob bu funksiya uchun mana bu oraliq.